endi prujina avvalgi holatiga nisbatan 2 barobar ko'proq ya'ni ikki dgacha siqildi o'quvchidan yukning oxirgi kordinatasi ham ikki marta ortib x teng olti d bo'lish ehtimoli so'raldi o'quvchining fikricha prujina ikki marta ko'proq siqilgani uchun uning yuk prujinani tark etayotganda oldingi holatga nisbatan kattaroq energiyaga ega bo'lishi aytdi o'quvchi shu sababli yuk x barobar olti d koordinatida to'xtaydi bu ham o'quvchining fikri avval o'quvchining fikri to'g'ri yoki noto'g'riligini aniqlash uchun biz avvalgi darsimizdagi mana bu chizmaga e'tibor beramiz yuk prujinaga mahkamlandi ya'ni prujinaga tekkazildi mahkamlanmadi shunchaki tekkazildi va purjina siqilishni boshladi va avvalgi holatdagiga nisbatan ikki marta ko'proq masofaga siqildi ya'ni endi mana mana bu yerda belgilab qo'ysak ham bo'ladi yukning kordinatasi minus ikkidga teng bo'ldi yuk, yuk mana shu nuqtadan qo'yib yuborildi so'ngra purjina avvalgi holatdagiga nisbatan kattaroq potensial energiyaga ega bo'lgani uchun mana bu formulaga ko'ra yukning tezlanish ham kattaroq bo'ladi va yuk purjinadan ajralayotganida kattaroq tezlikka kattaroq kinetik energiyaga ega bo'ladi tabiiyki chunki potensial energiya ham kattaroq bo'lgan purjinada chunki uning siqilishi avvalgi holatdagiga nisbatan ko'proq bo'lgan mana bu formulaga demak e'tibor beramiz nima uchun chunki purjinaning potensial energiyasi cho'zilish yoki siqilishning ya'ni deformatsiyaning kvadratiga bog'liq masofa ortgani uchun ya'ni deformatsiya ortgani uchun potensial energiya ham ortgan endi o'z navbatida jism ishqalanishi bor bo'lgan tekislikda harakatlana boshlaydi ishqalanish kuchi shu jismning ustida manfiy ish bajaradi va jism oxir oqibatda to'xtaydi o'quvchining fikriga ko'ra dastlabki deformatsiya 2 marta ortgani uchun yukning mana bu ishqalanishi bor bo'lgan tekislikdagi to'xtash koordinatasi ham dastlabkisiga nisbatan ikki marta kattaroq bo'lib yuk olti d nuqtada ya'ni kordinata o'qining x o'ining d nuqtasida to'xtashini aytdi o'quvchi endi biz o'quvchining fikrining qay darajada to'g'ri yoki noto'g'riligini ko'rib chiqamiz mana umumiy masalamizning b qismiga o'tdik avvalgi darsda a qismini ko'rgan edik birinchisi o'quvchining fikrlari to'g'rimi agar shunday bo'lsa qaysi qismi to'g'ri javobingizni asoslang biz mana bunday xulosaga keldik ya'ni prujinaning ko'proq siqilishi yuk prujinadan ajralayotganida uning avvalgidan ko'proq kinetik energiyaga ega bo'lishini bildiradi demak o'quvchining fikrining mana shu qismi to'g'ri energiya ko'proq bo'ladi bu esa to'xtash masofasining ham kattaroq bo'lishini bildiradi demak o'quvchi bildirgan fikrning mana shu qismi to'g'ri ekan deformatsiya avvalgi holatdagidan ikki marta kattaroq bo'lgani uchun pujina ko'proq potensial energiyaga ega bo'ladi va tabiiyki yukning prujinadan ajralayotgan paytdagi kinetik energiyasi ham ko'proq bo'ladi o'z navbatida tezlik katta bo'lgani uchun to'xtash masofasi ham kattaroq bo'ladi endi ikkinchisiga o'tamiz b qismning o'quvchining fikrlari noto'g'rimi agar shunday bo'lsa qaysi qismi javobingizni asoslang o'quvchining bildirgan fikrining bir qismi to'g'ri mana to'g'ri qismini aytdik deformatsiya kattaroq bo'lgani uchun to'xtash masofasi ham kattaroq bo'ladi lekin noto'g'ri qismi quyidagicha bo'lgan prujinaning ikki marta ko'proq siqilishi to'xtash masofasining ham ikki marta ortishiga sabab bo'ladi mana shu qismi noto'g'ri nima uchun noto'g'ri chunki dastlab purjina ega bo'ladigan potensial energiya endi mana bunga teng bo'ladi demak potensial energiya bizda teng 1/2 k bikirlik va 2 d ning kvadrati e'tibor bering masofaning darajasi 2. bu degani deformatsiya 2 marta ortsa bu potensial energiyaning 4 marta ortishiga sabab bo'ladi purjinaning. bu ham o'z navbatida nimaga sabab bo'ladi yuk prujinadan ajralayotganida u endi 4 marta kattaroq kinetik energiyaga ega bo'lishini bildiradi ana endi tezlik ham ortadi kinetik energiya ortgani uchun umumiy sistemaning energiyasi 4 marta ortadi endi ishqalanish kuchi mana shuncha qiymatdagi ya'ni moduli kinetik energiyadan to'rt marta kattaroq bo'lgan manfiy ishni bajarishi uchun jism ustida endi unga to'rt marta ko'proq to'xtash masofasi kerak bo'ladi ya'ni s mana to'xtash yoki tormozlanish masofasi to'xtash masofasi deymiz u ham to'rt marta ortadi ikki marta emas demak o'quvchi fikrining xato joyi shunda deformatsiya ikki marta ortganida to'xtash masofasi ham ikki marta ortadi degan joyi xato to'xtash masofasi to'rt marta ortar ekan